Qanaqa odamsan, ahmoqmisan, jinnimisan, nega telefoningni o'chirmaysan, bunaqa qilsang nega namozga kelasan, nega halal berasan deb turib, uch to'rttasi yopirilib kelib vajohat bilan yigitni ustiga kelib shu gapni gapiribdi. Qo'rqib ketibdi. Chunki u bilmay qoldi. Yodidan ko'tarildi o'chirish. O'zi birinchi kelishi ekan, Alloh bir tavfiq berib. Xafa bo'lib, to'g'ri qatnab yurgan qahvaxonasiga boribdi, mayxonasiga. Borib, "Quy" debdi. Ko'tarib bittasini ichibdi. Yana "Quy" debdi, yana ko'tarib ichibdi. Uchinchisini quyib qo'ygan ekan, xayol og'ushida o'tirsa, qo'li stakonga tegib tushib ketibdi. Chil parchin bo'lib yerga sinibdi. "O, bu endi bu yerdan ham bir qattiq gap eshitaman" deb tursa, o'sha yerni egasi kelibdi-da, yelkasini silab.